Avvalambor hayit ayyomi bilan, nasabni bugungi g'alabasi bilan va bugungi tavallud ayyomingiz bilan tabriklaymiz. Rahmat, tabrik uchun rahmat. O'yin haqida nima bilardingiz? Bugun avvalambor muxlislarni bugungi ishonchli g'alaba bilan tabriklayman. Bugun muxlislar bob o'yin bo'ldi deb o'ylayman. O'yinga kelayotgan bo'lsak, Olimpik jamoasi yaxshi taassurotlar qoldirdi. Bizlar bilardik, yosh jamoa bo'lsa ham ko'proq konvensionni futbol namoyish etadi. Shunga biz o'rganib chiqdik va shunga tayyor edik. Bugun o'zlaringiz ham ayniqsa birinchi bo'limda guvoh bo'ldinglar. Ko'proq to'pni nazorat Olimpik jamoasi nazorat qildi. Shunga qaramasdan yigitlarimizga katta rahmat. Himoyada tartibli o'ynab, raqibga imkoniyat gollik vaziyatlarga imkoniyat bermadi. Va hujumda oldingi bunyodkor o'yin farqliroq yaratilgan barcha gol vaziyatlar ijobiy bo'ldi. Shuning uchun yana bir bor barcha muxlislarni, yigitlarni bugungi g'alaba bilan tabriklayman. Endi e'tiborli tomoni shundaki, nasafda hujumchilarni o'rni, roli ko'rinmayapti. Faqat himoyachilar o'zini ko'rsatyapti. Amonov nima uchun mana mavsumni 7 tur o'tdi, muqim asosiy tarkibdan o'rin ola olmayapti. Katta qiyinchiliklar bilan nasafga jalb qilindi u. Buning sababi nimada deb o'ylaysiz? Yo'q, buni sababi hali aytayapman-ku. Endi boshlanish 7-chi tur tugadi. Hali juda ham o'yinlar ko'p. Shuning uchun har bir o'yinchiga, azizga ham hali ko'p imkoniyatlar beriladi. Shuning uchun hozirdan shoshilmaylik. Hammasi o'z joyiga tushadi va azizga keyingi o'yinlarda omadlar tilayman, albatta. Gollarni kutamiz Aziz Amonovdan va sizlarni xursand qiladigan umiddaman. Amonovni men davom ettirmoqchi edim. 15 daqiqaga yaqin vaqt o'ynadi. Bu hujumchi uchun umuman jamoaga qo'shilib keta olmayotganligi uchunmi yoki o'zi sizni ssenariyingiz yaxshi ketayotganligi uchun chalib o'tmadingizmi qo'yganlar? Yo, bu narsani biz ssenariy bo'yicha o'yinga qarab zaxiradagi o'yinchilarni tushiramiz. Ayniqsa shu siz Aziz Amonov to'g'risida gapirdingiz. Yana bir bor aytaman-ku, har bir o'yinchiga hali ko'p imkoniyatlar beriladi. Shuning uchun hozirgi momentda shu Lima, o'zlaringiz ham guvoh ko'rgansizlar, Lima yaxshiroq harakat qilyapti va jamoaga ko'proq foyda keltiryapti. Shuning uchun Lima oxirgi o'yinlarda asos tarkibda chiqyapti. Bugun gollarni barchasi himoyachilar tomonidan urildi. Bunga munosabatingiz qanday? Albatta, bu biz shu to'g'risida shu narsani ustidan ko'p ishlaganmiz. Ayniqsa standart vaziyatlarda. Shuning uchun shunga ko'p e'tibor beramiz mashg'ulotlarda. O'zlaringiz ko'rdinglar. Hamma mana shu 3 ta gol ham standart vaziyatdan kelib chiqdi. O'tgan turda Javohir Siddiqov Bunyodkor bilan bo'lib o'tgan o'yinda maydonda ko'rinmadi. Javohir Siddiqovni ozgina jarohati bor edi. Shuning uchun riskovat qilmasdan bugungi o'yinga tayyorladik. Shu sabab. Keyingi uchrashuvlarda omad tilaymiz. Rahmat, sizlarga ham omad.